Aziz yurttaşlar, bana barchangizni yaqinlashib kelayotgan Konstitutsiya bayrami bilan chin qalbimdan tabrikliyman. O'zbekiston Konstitutsiyasi albatta juda ham bir yuqori ahamiyatga ega, chunki bu davlatda yashash qonun qoidasi hammasi shu Konstitutsiyada nima deydi? Belgilab qo'yilgan. Albatta kim bo'lishdan qat'iy nazar shu davlatga kelgandan keyin shu qonunlarga bo'ysunishi shart. Bu qonunlarni to'g'ri tanlangani bizani vatanimizni rivojlanishiga juda ham ahamiyatga ega deb o'ylayman. Iloyim vatanimizda faqat tinchlik bo'lsin. Konstitutsiya bayram yana bir bor muborak bo'lsin barchamizga. O'zbekistonimiz doim gullab yashnasin. Sog'.